Обязательно behiga qiyma solib pishirib ko'ringlar. Albatta, qarindoshingizni Chin bozor do'konidagi shiringina mantiqasxonchada qiladigan bo'lsanglar, вообще zo'r bo'ladi. Mantiqasxonda behili qiyma pishiramiz. Behini ichi tayyor o'yilgan, ichiga sariyog' solingan, ana endi qiyma solsak bo'ldi. Birinchi marta qilyapman bunaqasini. Mazasi rosa qiziq bo'lyapti. Ustini yopamiz. Qiymali behimizni mantiqasxonga qo'yamiz va 40 minutdan keyin tayyor bo'ladi. Qiyma bilan behi pishdi. Voy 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 voy, shunaqa zo'r pishibdi. Ana. Eng asosiy joyi, qarindoshlar. Behini shunda, voy voy voy, rosa zo'r pishibdi. Ezilib ketay, ezilib ketay deyapti o'zi ham. Voy, buni hidini. Shunaqangi zo'r pishibdi. Qiymali behi. Birinchi marta yeb ko'rishim, qani qanaqa bo'lar ekan. Bu необычный maza. Qanaqa chiqadi bilmadim, lekin bunga ham smetana qo'yib ko'rmoqchiman. Qani, smetana bilan qandoq ketar ekan. Обязательно behiga qiyma solib pishirib ko'ringlar. Albatta, qarindoshingizni Chin bozor do'konidagi shiringina mantiqasxonchada qiladigan bo'lsanglar, вообще zo'r bo'ladi. Qarindoshlar, aynan mana shu Chin bozor do'konimizdagi shiringina bo'lgan mantiqasxonchamizni narxi atigi 210 ming so'm va albatta bu mahsulotni siz butun O'zbekiston bo'ylab aynan mana shu telefon raqam orqali buyurtma bersangiz, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz yokida o'zingiz Eski Chinni bozor 7-qator 16-do'konda joylashgan Chin bozor do'konimizga kelib, mantiqasxonamizni shundoq o'zingiz ko'zlaringiz bilan ko'rgan holatda sotib olishingiz mumkin, qarindoshim.